Assalomu alaykum. Yakuniga yetayotgan haftaning eng muhim voqea va hodisalari tafsilotlari bilan yaqin daqiqalar ichida. Hafta bir qator qiziq voqeliklarga boy bo'ldi. Azaldan Markaziy Osiyo mintaqasida qaysi millat jamoasi kuchli degan bahsli munozaralar bo'lib kelgan. Hududda o'zbek va qozoq futboli boshqalardan bir bosh balandligi hech kimga sir emas. Xo'sh, shu ikki davlat futbolidan qaysi biri kuchliroq? Kuni kecha Paxtakor markaziy stadionida bo'lib o'tgan bahsda toshkentliklar Olmaotaning Qayrat klubini 4-3 hisobida mag'lub qilishdi. O'yinning o'rtoqlik maqomida ekanligi berilajak bahoning qiymatini biroz kamaytiradi. Statistikaga qaraydigan bo'lsak, jamoalar bugungacha 51 bor to'qnash kelishgan. Qayrat hisobida 21 ta, Paxtakorda esa 19 ta g'alaba. 11 bahsda esa kuchlar teng kelgan. Futbolga sarflanayotgan milliardlar xususida 100% daromad manbayimiz futbol klublaridan olinadigan badal pullari bo'lgan. Ya'ni bizga 5 milliard 595 million so'm badal puli 2022 yil davomida olganmiz. Biz yarim milliardga yaqin pul ishlab topganmiz. Ya'ni bu o'zimiz ishlab topgan reklama asosida. Futzal musobaqamizga hozir bu yerda 414 million yozilgan. PFL o'tgan yilgi tushum va xarajatlar miqdorini ochiqladi. Unga ko'ra badal pullarining jami qiymati 5 milliard 595 million so'mni tashkil qilgan. Undan 4 milliard 152 million so'mi Superliga jamoalariga, 745 million esa Pro Ligaga va 1-chi Ligaga 700 million so'm to'g'ri kelgan. Debitor qarzdorlik esa 1 milliard 65 million so'mni o'z ichiga olgan. Tartib intizom jarimalari 620 million, homiylar tomonidan jalb qilingan mablag'lar 9 milliard 467 million 135 ming 600 so'mni tashkil qilgan. Boshqa sarf xarajatlar 3 million 294 ming. UEFA bolalar futboli va VAR litsenziyasi uchun 1 milliard 122 million 168 ming 414 million 879 ming 600 so'm. Translyatsiya uchun 550 million miqdorida. Yuqorida keltirilgan raqamlar PFL bergan ma'lumotlarda shunday aks etgan. Всем привет. Это Владикавказ. Всем привет. Меня зовут Усаин Арцаев. Я очень рад присоединиться к футбольному клубу Аланию. Скоро увидимся. Привет, Алания. Afsonaning izidan Nasaf klubi tarbiyalanuvchisi Husayn Norchayev faoliyatini Vladikavkazning Alaniyasida davom ettiradigan bo'ldi. Futbolchi rus jamoasi bilan 2026 yilning yozigacha mo'ljallangan shartnomaga imzo chekkan. Vladikavkazning Alaniya klubi 1921 yilda tashkil topgan. 1995 yilda Rossiya chempioni bo'lgan. O'sha mavsumda jamoa safida o'zbekistonlik yarim himoyachi afsona Mirjalol Qosimov faoliyat olib borgan. Ayni paytda jamoa Rossiya 1-chi divizionida ishtirok etmoqda. 20 turdan keyin Alaniya 38 ochko jamg'argan holda jadvalda 2-chi o'rinda bormoqda. Peshqadam Baltika hisobida 41 ochko bor. 3-chi o'rinda Rustam Ashurmatov va Umarali Rahmonaliyev to'p tepayotgan Rubin 37 ochko bilan joylashgan. FNLda dastlabki 2 o'rinni egallagan klublar to'g'ridan-to'g'ri Rossiya Premier Ligasiga yo'llanma oladi. 3-chi va 4-chi o'rin sohiblari Premier Liga 13-chi va 14-chi o'rinni egallagan jamoalarga qarshi o'tish bahslarida bellashadi. Bugungi kunda Alaniya bosh murabbiyi sifatida Vladimir Belyaevski ishlamoqda. Bu murabbiy Energetik BGUda faoliyat olib borgan va Jasur Yaxshiboyev va Bobur Abduxoliqov bilan birga ishlagan. Futbolchimiz yangi jamoasida 9-chi raqam ostida harakat qiladi. Nasaf jamoasiga oid yana bir xabar. Qarshiliklar mavsumni mag'lubiyat bilan boshlashdi. Rasmiy o'yinlarda Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak finali bahsida Nasaf Saudiyaning Al-Shabab jamoasiga 0-2 hisobida mag'lub bo'ldi. O'yinda deyarli imkoniyatlarga ega bo'lmagan Nasafning hali katta o'yinlarga tayyor emasligi ko'rinib qoldi. Shu tariqa Berdiyev shogirdlari turnirdagi ishtiroklarini erta yakunlashdi. Omadsiz debyut. Yangi mavsumdan Qozog'istonning ordabasi sharafini himoya qilayotgan Bobur Abduxoliqov va Shahboz Umarov Superkubok finali doirasida Astanaga qarshi o'yinda ishtirok etishdi. Bahsni asosiy tarkibda boshlagan futbolchilarimiz 58-chi daqiqada zaxiraga olindi. Yakunda Astana 2-1 hisobida zafar quchib, Kubok g'olibiga aylandi. Nima ham derdik, keyingi o'yinlarda vatandoshlarimizdan mazmunli va sifatli o'yinlar kutib qolamiz.
Video roligimizni jahon futboliga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. Cristiano Ronaldo Saudiyada yayramoqda. Futbolchi kuni kecha Damakka qarshi o'yinda 3 gol urib, hat-trik muallifiga aylandi. Shu tariqa Ronaldo faoliyatidagi hat-triklar sonini 62 taga yetkazib oldi. Portugaliyalik Saudiya ligasida 5 o'yinda 8 gol va 2 assist amalga oshirdi va to'plarlar poygasida 4-chi o'ringa ko'tarilib oldi. Hamyurtimiz Jaloliddin Masharipov esa o'yinning 46 daqiqasida Ayman Yahyoning o'rniga maydonga tushirildi. Casemiro APL yoki La Liga qaysi chempionat kuchli ekanligini aytdi. La Ligani yerga urmoqchi emasman, ammo bu yerda o'yinlar qiyinroq. Bu yerda to'p tez-tez u jamoadan bu jamoaga o'tib turadi. Ispaniyada esa tiki-takani ma'qul ko'rishadi. Bu yerda to'pga ko'proq egalik qilish, hujumkor harakatlar bo'ladi. Meni chempionatlarda g'olib chiquvchi futbolchi sifatida bilishlarini istayman. Bu eng muhimi. Sovrinlar yutish qiyinligini bilamiz, ayniqsa Premier Ligada. Har bir o'yin qiyin kechadigan joyda. Ammo men bunga erishmoqchiman. Bu oson emasligini bilamiz. APL dunyodagi eng kuchli chempionat, deydi Casemiro. Siz azizlar, Casemiro'ning fikrlariga qo'shilasizmi? Izohlar bo'limida yozib qoldiring. Angliya Premier Ligasida chempionlik poygasi o'zining avj nuqtasiga kirdi. 25-chi turda yetakchi jamoalarning barchasi g'alaba qozonishdi. Arsenal mehmonda Leicester ustidan zafar quchgan bo'lsa, ta'qibchi Manchester City Bournemouthni yanchib tashladi. Jamoalar orasidagi farq ayni paytda 2 ochkoni tashkil qilmoqda. Plus Arsenalda bitta zaxira o'yini bor. Sizningcha joriy mavsum Premier Liga chempionligi qaysi jamoaga nasib qiladi? Intriga xususida oldingilardan farqli joriy mavsumda Bundesligada ham raqobat o'ta kuchli. Kecha Dortmundning Borussiyasi mehmonda Hoffenheim ustidan zafar quchib turnir jadvali peshqadamiga aylanib oldi. Bugun Union Berlin va Bavariya tur uchrashuvlarini o'tkazadi va jadvalda Dortmundliklarni quvib o'tishga urinib ko'rishadi. Intriganing yuqori ekanligi muxlislar foydasiga albatta. Xabarlar ketma-ketligida davom etamiz. Kecha bo'lib o'tgan Madrid derbisi qiziqarli voqealiklarga boy tarzda o'tdi. Uchrashuvning 64-chi daqiqasida Atletico to'pni autdan o'yinga kiritayotgan edi. O'sha vaqtda Korea Real himoyachisi Antonio Rudigerni tirsagi bilan ko'kragiga yengil zarba berdi. Bosh hakam Jesus Mansano tezda forvardga qizil kartochka berdi. Bu zarba emas, Rudigerning bo'yi 194 cm va bu kuchli zarbadan so'ng u o'tirib oldi va tezda o'rnidan turdi. Bu sariq kartochka bo'lishi mumkin, ammo ushbu harakat uchun chetlataversa maydonda futbolchilar qolmaydi. Voqea takrorlanmoqda. Bu odatiy holga aylanib qolyapti. Har safar Santiago Bernabeu'ga kelganimizda hamma narsa raqibning foydasiga ishlaydi, deydi Simeone. Yevropa Ligasi play-offida Manchester United'ga mag'lub bo'lingach, Katalonlar ustozi Xavi tanqidlarga munosabat bildirdi. Men deyarli hech narsa o'qiganim yo'q, tanqid menga ta'sir qilmaydi. Agar Manchester Unitedni yutganimizda, hamma avvalgi Barcelona qaytdi deb yozardi. Matbuot emotsiyalarga tayanib reaksiya bildiradi. G'alaba qozonishimiz ham mumkin edi, biroq yutqazdik. Endi o'zimizga kelib, bor e'tiborni La Liga va Ispaniya kubogiga qaratishimiz lozim. Ammo tanqidlar o'rinli bo'lsa, qabul qilamiz, deydi coach. Sendan ugina, mendan bugina. PSG Mbappeni Viniciusga almashtirmoqchi. Parij klubi agarda Kylian Mbappe qaymoq ranglilar safiga borib qo'shilsa, braziliyalik futbolchini Parijga olib kelmoqchi. Bu mavsum Vinicius qirollik klubi safida 35 o'yinda maydonga tushgan va 18 gol urib, 9 assist amalga oshirgan. Parij jamoasini nafaqat Mbappe, balki Messi ham tark etishi mumkin. Gap shundaki, PSG Yevropa Chempionlar Ligasini tark etadigan bo'lsa, Messi klubni tark etish haqida qaror qabul qilishi mumkin. Muzokaralar Lionel Messining maoshi sabab ham to'xtab qolgan. 35 yoshli hujumchi PSG bilan yangi shartnomada uning maoshi kamayishiga rozi bo'lmayapti. Vladimir Putin braziliyalik 2 nafar futbolchiga Rossiya fuqaroligini berdi. Zenit futbolchilari Malkom va Claudinho Rossiya fuqarosiga aylandi. Rossiya prezidenti Vladimir Putinning 2023 yil 24 fevraldagi farmoni huquqiy axborot portalida joylashtirilgan. Bugun Rossiya fuqaroligini olgan 34 kishi orasida Malkom va Claudinho ham bor. Eslatib o'tamiz, Malkom 2019 yilning avgustidan, Claudinho esa 2021 yilning avgustidan Zenit safida to'p tepishadi. Qadrli do'stlar, sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Keyingi haftada yana g'oyibona diydor ko'rishguncha sog' salomat bo'ling.